xo'sh vaqt ham bo'lib qolibdi endi sekin boshlayveramiz qolganlarni kutgandan уже vaqt yo'qotib qo'yamiz qolganlarni kutgandan agar savolinlar bo'lsa chatda yoki telegramda yozaverasizlar qo'ldan kelgancha harakat qilamiz и birato'lasiga xatolarimizni ham o'rganib ketaveramiz xo'sh birinchi marta bo'layotganiga ozgina kamchiliklar bo'lishi mumkin и keyinchalik sekin sekin to'g'irlab ketamiz xo'sh kommentariyada ko'pchilik birinchi kalla suyaklaridan boshlanglar deb boshlang deb iltimos qilishgan ekan shunga birinchi bo'lib peshona suyagidan boshlashga qaror qildim demak peshona suyagidan boshlaymiz peshona suyagini nomi bizada o'z frontali deb nomlanadi nomlanadikeyozi yozib olamiz olamiz doskamizga и e o'z frontali ya'ni peshona suyagini shartli ravishda uchta qismga bo'lsak bo'ladi birinchisi bu peshona suyagini tangacha qismi mana bundoq qilib chegaralab qo'yman tangacha qismini buni yana pars kamoza deb nomlashadi pars kouamoza. i bu rasmimizda ham mana shu tangacha qismini ko'rishingiz mumkin mana tangacha qismi tangacha qismini mana yaxshilab eslab qolishingiz uchun sizlarga ge... xo'sh mana bu misolni keltirdim ya'ni uh, bu tarelkaga o'xshagan yassi ko'rinishda bo'ladi uh, i bu tangacha qismi sizlar chakka suyagida uchratishinglar mumkin ensa suyagida uchratishinglar mumkin i bundan tashqari tepa suyagi ham butun bir tangachani eslatadi shuning uchun peshona suyagini mana shu qismi ya'ni yuqori qismi tangacha qismi pars parsdeb nomlanadi xo'sh suyakni navbatdagi qismi bu pars orbitalis deb nomlanadi ya'ni ko'z kosasini qismi mana buni chegaralarini ko'rishinglar mumkin pars orbitalisi va bunda pars orbitalis deb nomlanishidan sabab shuki sizlar bilan ma'ruzalarda aytib o'tdik peshona suyagi ko'z kosasini hosil qilishda ishtirok etadi mana ko'rib turibsizlar ko'z kosasini yuqori devorini hosil qilishda ishtirok etyapti и bu grafigimizda ham peshona suyagi ko'z kosasini yuqori devorini hosil qilyapti shuning uchun peshona suyagini mana bu qismi pars orbitalis yoki ko'z kosasi qismi deb nomlanadi kelingl bu yerga yozib qo'yamiz uni ham pars orbitalis i bundan tashqari peshona suyagini yana bitta qismi bor ya'ni pars nazalis deyiladi mana bu yerda ko'rishinglar mumkin ushbu pars nazalis qismini va peshona suyagini bu qismi burun bo'shlig'ini hosil qilishda ishtirok etadi ya'ni burun bo'shlig'ini yuqori devorni hosil qilishda xo'sh mana bu rasmimizda mana olov rang bilan belgilab qo'yganmiz i betda va mana bu yerda yashil rang bilan ko'rishingiz mumkin ya'ni peshini suyagini ushbu qismi burun bo'shlig'ini yuqori devorini no, hosil qilishda ishtirok etyapti shu sababli uni biz pars deb nomlaymiz mana xo'sh kelinglar uni ham buyerga yozib qo'yamiz keyinchalik sizlar videoni ko'rganingizda yana tushunib olasizlar yana skrinshot qilib olishingiz mumkin demak pars nazalis shunaqa qilib biza peshana suyagini uchta qismga bo'lib oldik endi har bitta mana shu qismini anatomik xoslalari bilan birga o'rganib chiqamiz demak birinchi bo'lib tangacha qismidan boshlaymiz pars boshlaymiz va pars tashqi qismidan boshlaymiz demak pars tashqi qismiga e'tibor beradigan bo'lsak peshanani Uh, ikki yuqori tarafida biza do'mbog'chalarni ko'rishimiz mumkin va bu do'mbog'chalar peshona do'mbog'chalar nomlanadi yoki tuberkulum frontal deb nomlanadi bu do'mbog'chalarni hosil bo'lishi uh, insonlarda bosh uh, miya yarim sharlariga bog'liq ya'ni o'sha bosh miya yarim sharlari insonlarda yaxshi rivojlanganligi uchun ular ichkari tarafdan mana shu peshona suyagi ta'sir qiladi va shu peshona do'ngligini hosil bo'lishiga olib keladi va bir xil insonlarda ushbu peshona do'ngligi yaxshi rivojlangan bir xillarda bilinmasligi ham mumkin xo'sh keyingi hosilamiz ya'ni biroz pastroq tushamiz bunda ushbu hosila chok deb nomlanadi ya'ni suv turi metopika deyiladi buni yana ba'zi adabiyotlarda metopikadan tashqari sutra frontalis nomi bilan ham uchratishinglar mumkin sutra frontal ya'ni peshona choki sutra metopika va shu sutra metopikani tugash sohasida ya'ni ikkita yuqori ravoqlarni o'rtasida biza yana bitta sohani ko'ramiz ya'ni globela sohasi deb nomlanadi ushbu soha xo'sh bu sohani taxminan sizlar ikkita qoshiq o'rtasiga qiyoslab tasavvur qilishinglar mumkin mana bu yerda man atilabdan sizlarga mana bu rasmni oldim ya'ni bu insondi biroz boyagi globella sohasini aniqlash qiyinroq chunki qoshlari bir biriga ulanib ketgan lekin odatda ikkita qoshni o'rtasida mana shu globella sohasi joylashadi xo'sh demak bu yerda bizada shu chokimiz joylashdi yana bu yerda muhim xususiyatlaridan sani bittasi bu Uh, suyakni yuqorisidagi chok buni ham sizlarga ma'ruza vaqtida aytib ketdim ya'ni uh, peshona suyagi tepa suyagi bilan uh, birikish sohasida chok hosil qiladi va bu chokni biz tojsimon chok deb nomlaymiz demak chokni biz lotinchasiga sutura deymiz va tojsimon korona so'zidan olingan va sutura koronalis deb nomlanadi demak bu chokimizni nomi sutura koronalis yeah. Karanaliz. Demek bu taşkı tamandan pars kuamozanı kornuşu. Şimdi içki tamandan pars kuamozanı kornuşunu korunuşu Demek çıkamız. E, içki tamandan pars da bize de e, yukarı sinüs cöyleşken yani sagital sinüs cöyleşken bunu bize sulkus sinus sagitalis superior dip nominimize. bunda kelinglar har bitta so'zga izoh berib ketishga harakat qilamiz demak birinchisi bu sulkus so'zi sulkus bu egat degan ma'noni anglatadi va egat bu odatda nerv va venalarni yo'nalishidan hosil bo'ladi demak bizada de peshina suyagimizni ichki tarafida yerda qanaqadir qon tomir o'tar ekan va bu qon tomirni biza sinus deb nomlaymiz sinus bunda sinus organizmdagi venalarga o'xshatsanlar bo'ladi faqat organizmda ya'ni boshdan pastki qismida kalladan tashqari qismda venani qon tomir devoridagi qavatlari hosil qilsa bunda venoz qon tomiri devorini hosil qilishda kalla suyagi va miyani pardalari ishtirok etadi xo'sh buning uchun mana bu yerga miyani yarim sharlarini chizamiz demak bu miyani ikkita yarim shari miya yarim sharlarini shundoq birinchi qoplab turadigan qavati bu yumshoq parda deb nomlanadi mana yumshoq parda qoplab turibdi undan keyin yumshoq pardadan keyin bizada qon tomir qavati keladi ya'ni miya pardalarini ikkinchi qavati ya'ni qon tomir parda uchinchi pardamiz bizada qattiq parda qoplab turadi miyani ustidan xo'sh и bundan tashqari qattiq pardadan tashqari bu yerda kalla suyaklari mavjud mana kalla suyagi demak kalla suyagi va miyani qattiq pardalarini o'rtasida mana bu yerda bizda ko'k rang bilan chizamiz bo'shliq hosil bo'lyapti mana bo'shliq va mana shu bo'shliq boyagi vena vazifasini bajaradi va bu bo'shliqni biz sinus deb nomlaymiz demak kalla suyagini ichidagi katta venoz qon tomirlar bizda sinuslar deb nomlanadi va ushbu sinuslarni sizlar mana bu rasmda ko'rib olishingiz mumkin demak mana ko'rib turibsizlar bu yerda miya bu yerda miyacha va miyani ustidan boyiga aytib o'tgan yirik venoz tomirlarimiz ya'ni kalla suyaklari va qattiq pardani o'rtasida hosil bo'lgan hosil bo'lgan venos qon tomirlar joylashgan va bu venos qon tomirlarni biza sinuslar deb nomlaymiz demak boyagi sulku sinus digi, sinus so'ziga ham ta'rif berib ketdik endi sagitalisga kelamiz sagitalis bu biza bilgan miyadagi yuzalar yoki kesmalar orqali amalga oshadi ya'ni agar biza kalla suyagiga yuqori tarafdan qaraydigan bo'lsak xo'sh bitta boshqa ranga olib olaylik demak mana bu kalla bu yerda burun joylashgan va ko'zlar joylashgan va sagital kesma hozirgi kallani teng yarmidan ikki qismga bo'ladi va o'ng va chap tarafga ajratadi va shu chiziqqa parallel ravishda bizada boyagi aytib o'tgan sinusimiz o'tyapti ya'ni mana shu chiziq bo'yicha sinus o'tyapti shu sababli u sulkus sinus sagitalis deb nomlanyapti va bunda kallada bosh miyada ikkita shunaqa vena mavjud ya'ni sinuslar mavjud va bu sinuslar bittasi yuqorida bittasi pastroqda joylashgan bo'ladi shu sababli yuqorida joylashgani sulkus sinus sagitalis superior deb nomlanadi pastda joylashgani bo'lsa sulkus sagitalis inferior deb sinus sagitalis inferior deb nomlanadi endi hozirgi etib o'tgan venamzadan qolgan iz ya'ni suyeni yuzasida qolgan iz bizada xo'sh egat hosil qiladi ya'ni sulkusni hosil qiladi mana ko'rib turibsizlar kalla suyagini ya'ni peshona suyagini ichki yuzasida mana bu yerda bizda egat hosil bo'lyapti va mana shu egat sulkus mana bu ya'ni sagital sinusdan hosil bo'lyapti sulkus sinus sagitali e, sinus segitalis superiordan -se shuning uchun bu egani biz sinus segitalis -se superior deb nomlaymiz bundan tashqari ichki yuzasida biz mana bunda qon tomirlarini izlarini ko'rishimiz mumkin mana ko'rib turibsizlar bu o'rta miya arteriyasini qon uh, tomirlaridan qolgan iz uh, ya'ni chaqaloq uh, uh, yosh ya, paytida boyagi kalla suyaklari tog'ay to'qimadan iborat bo'ladi va ularni yuzasi orqali boyagi arterial qon tomirlar yo'nalganligi tufayli ularni uh, yuzasida egat ya'ni ariqchani hosil qiladi shu sababli ichki yuzasida boyagi miya arteriyalaridan bizada egat hosil bo'ladi va buni sulkus arteriya serebralis uh, media deb nomlaymiz ichkari tarafda yana bitta bizaga kerakli bo'lgan tuzilma bu impressio digetalis deb nomlanadi ya'ni barmoqsimon botiqliklar deb nomlanadi mana o'sha barmoqsimon botiqliklarni ko'rishinglar mumkin buni man o'zimni gruppamdagi talabalarga xuddi xamirni yuzasini ya'ni xamir qilayotganinglarda barmog'inglar bilan yoki mushtinglar bilan sizlar xamirni bosganiglarda chuqurchalar paydo bo'ladi xuddi shunaqa boyagi miyani burmalari kalla suyagini ichki yuzasida mana shunaqa burmalarni hosil qiladi va bularni biza impressio digitalis deb nomlaymiz impressio digitalis ya'ni barmoqsimon botiqliklar va bularni o'rtasida boyagi barmoqsimon botiqlikni o'rtasida bo'rtib turgan sohasi bo'ladi va bu bo'rtib turgan sohasini biz yuga yuga cerebralis deb nomlaymiz yuga cerebralis и e, shunday qilib biza peshona suyagini ichki va tashqi yuzasida joylashgan asosiy tuzilmalar bilan tanishib chiqdik pars ya'ni parskamozada joylashgan asosiy tuzilmalar bilan tanishib chiqdik demak pars orbitalisga o'tamiz ya'ni ko'z qismiga o'tamiz demak pars orbitalisda biza ravoqni ko'rishimiz mumkin mana ravoq ya'ni bo'rtib turgan ravoq bo'ladi va bu ravoqni biza arkus super silliaris deb nomlaymiz yoki suprasilliaris deb nomlasanlar ham bo'ladi bundan tashqari biza parst orbitalis qismida peshona suyagini yanoq suyagi bilan bog'lanadigan sohasini ko'rishimiz mumkin ya'ni o'sig'ini ko'rishimiz mumkin va bu o'siqni biza protsessus zigamatikus ya'ni bog'lanadigan suyagiga mos ravishda nomlaymiz protsessus zigomatikus deb nomlanadi va vapeshona suyagini pars orbitalisini pastki qirrasi ya'ni mana bu qirrasi ko'z kosasini yuqori qirrasini hosil qilishda ishtirok etadi de. demak bu qismi margu supra orbitalis deb nomlanadi chunki mana shu qirra ko'z kosasini yuqori qirrasini hosil qilishda ishtirok etadi agar esinglarda bo'lsa Uh, piramidani yuqori qismini mana shu mana manba chetana, mana bu mana bu chetini boyagi margo uh, supra hosil qilyapti xo'sh davom etamiz uh, demak margo supra orbitalis bundan tashqari pars orbitalis qismida uh, biza yana bitta muhim hosilani ko'rishimiz mumkin ya'ni foramin yoki mana bu yerda foramin holatida bu yerda bo'lsa insezura ko'rinishida insezura yoki foramin supra orbitalis supra orbitalis joylashadi xo'sh demak bu qismdan bizada uchchoxli nervni birinchi tarmog'i ya'ni uh, nervus aftalmikusi tarmoqlari chiqadi oxirgi tarmoqlari va shu sababli agarda og'riq bo'ladigan bo'lsa uchchoxli uh, nervi birinchisida mana shu sohaga ya'ni ko'z kosasini yuqori qismiga bosib ko'rib og'riqli zonani sizlar tekshirib ko'rsanglar bo'ladi xo'sh yana pars orbitalisda muhim qismlardan ya'ni qiziqarli qismlardan hozir bitta yana elementimiz bor buning uchun ikkinchi rasmimizni ochib olamiz demak bizaga mana bu rasm kerak bo'ladi va bu rasmda pars orbitalis qismida ko'z kosasini ya'ni peshona suyagini orbital qismini yuqori lateral tarafida tashqi tarafida bizada xo'sh chuqurcha joylashadi va bu chuqurcha nomini biza fossa glandula lakremalis deb nomlaymiz lakremalis xo'sh bu yerda bizada mana bu rasmda ko'rishinglar mumkin ko'z ko'zyosh bezi joylashadi va shu ko'z ko'zyosh bezi aynan mana shu yerdagi chuqurchada joylashadi va leksiyada sizlarga aytdim bu yerda ko'z yosh suyuqligi ishlab chiqariladi va ko'zni xuddi dushga o'xshab yoki fontanga o'xshab mana shu ko'z ko'zyosh bezidan ishlab chiqarilgan suyuqlik yuvib turadi va namlab turadi va bu ishlab chiqarilgan suyuqlik ichki devorda joylashgan kanal orqali so'riladi va burun bo'shlig'iga olib ketiladi demak bu yerdagi muhim element bizada osa glandula lacrimalis, ya'ni ko'z yosh bezini chuqurchasi deb nomlanarekan и boyagi ayta o'tgan o'ymamiz sa yoki teshikni ham bu yerda ko'rishimiz mumkin bunda bir xil odamlarda insezura ko'rinishida bo'ladi bu soha bir xillarda foramin ya'ni teshik ko'rinishida bo'lishi mumkin ya'ni mana bu yerda suyeni oladigan bo'lsak agarda bu yerda suyeni pastki qirralari bir biri bilan uh, bog'lanib ketadigan bo'lsa biza buni foramin ya'ni teshik deb nomlaymiz agarda de uh, boyagi nerv chiqadigan sohani ya'ni suyakni pastki qismlari bir biri bilan uh, bog'lanib ketmaydigan ya'ni o'sib ketmaydigan bo'lsa u o'yma ko'rinishida bo'lishi mumkin shunda biza uni fissura deb nomlaymiz ya'ni bir xillarda bu fissura ko'rinishida bo'ladi bir xillarda foramen ko'rinishida bo'ladi lekin bular ikkalasi bitta tuzilmaga tegishli bo'lgan gap hisoblanadi va bu yerda ya'ni atlasimizdagi rasmda buyerda fissura ko'rinishida ya'ni o'ng tarafda fissura ko'rinishida berilyapti chap tarafda bo'lsa biz buni foramen, ya'ni teshik ko'rinishida ko'ryapmiz bundan tashqari peshona suyagida bizada pars nazalis qoldi va yuqorida aytib o'tganimdek pars nazalis qismi bizada uh, burun bo'shlig'ini yuqori devorini hosil qilishda ishtirok etyapti agarda pars orbitalisga uh, ichkari tarafdan qaraydigan bo'lsak mana uni chegaralarini ko'rishimiz mumkin va boya ruhshona bilan gaplashganimizdek pars orbitalis ko'z kosasini yuqori devorni hosil qiladi demak bu yerda bizda ko'z soqqalari joylashgan bo'ladi va bu yerda biz muhim elementni ko'ramiz ya'ni mana bunaqa o'yiq ko'rishimiz mumkin va bu o'yiqqi biz insizura etmoidalis deb nomlaymiz insizura etmoidalis nimaga insezura etma dalis deb nomlanadi de. chunki bu o'yiq sohasida bizada g'alvirsimon suyak joylashadi de. xo'sh demak mana peshona suyagida ko'rib turibsizlar mana bu rasmda ham bizada o'yma joylashyapti bu yerda va bu o'ymani biza insezura etmaydalis deb nomladik va bu insizura etmadalis sohasida bizada g'alvirsimon suyak joylashadi va shu g'alvirsimon suyakga tegishli joy bo'lgani uchun bu o'sha g'alvirsimon suyakni aynan o'zini joyi bo'lgani uchun bu insizura etmaydalis nomini olgan xo'sh va bu insizura etmaydalis yakunlanish sohasida biza xo'sh ko'r teshik ko'rishimiz mumkin buning uchun mana bu rasmni ochib olamiz bunisini bekitamiz Demek bu rasmimizga qaytdik xo'sh bu rasmimizda bizada ozgina yana bitta narsa qolib ketibdi uni ham aytib ketaman hozir Demek biz aytdikki de, boya bu yerda sulcus sinus sagittalis superior joylashgan mana bu yerda sulcus sinus sagittalis superior xo'sh sulcus sinus sagitalis superiorni yani, ostida bizada qirra joylashadi mana u qirrani ko'rishinglar mumkin va bu qirra bizada krista frontalis ya'ni peshona qirrasi deb nomlanadi krista frontalis va bu qirrani yakunlanish sohasida va insezura etmadalii orasida mana bu yerda bizda teshik joylashadi va bu teshikni biz ko'r teshik deb nomlaymiz chunki u ikkinchi uh, oxiri bo'lmaydi va tupиk bilan yakunlanadi va shu sababli ko'r teshik ya'ni foramen sekum deb nomlanadi foramen sekum bu yuqorida sanab o'tilgan narsalarga qo'shimcha tariqasida protsessus zigamatikus yonini olishimiz mumkin mana protsessus zegamatikus bu yerda joylashgan va bu yerda bizda ikkita chiziq boshlanadi ya'ni liniya temporalisla boshlanadi chakka chiziqchalari liniya temporalis superior va inferior boshlanadi ularni biza hozir tepa suyagini gaplashayotganimizda yana batafsilroq ko'rib chiqamiz bu chiziqlarni ostki sohasi fastis temporalis nomlanadi chunki bu yuza chakka chuqurchasini hosil qilishda ishtirok etadi fastis temporalis deyiladi xo'sh и peshona suyagini klinik ahamiyatli jihati ya'ni sizlarga kelajakda kerak bo'ladigan jihati bu peshona suyagini sinuslari hisoblanadi ya'ni peshona suyagi bizada uh, havo saqlovchi uh, suyaklar qatoriga kiradi uh, va bu peshona suyagini ichida bo'shliq bor ya'ni havo saqlovchi bo'shliq va bu bo'shliqni biza uh, sinus frontalis deb nomlaymiz hozir kerakli rasmni topib olay sizlarga ko'rsatgani mana mana bu rasmni ochib oldik demak bu yerda biza to'rtta havo saqlovchi suyani ko'ryapmiz va shu to'rtta havo saqlovchi suyalardan bittasiga bizada peshona suyagi kiradi va peshona suyagini o'sha bo'shlig'iga ya'ni havo saqlovchi bo'shlig'iga biza aytib o'tdikki sinus frontalis kiradi xo'sh sinus frontalis deyiladi va infeksiya mana shu sinusni bo'shlig'iga tushganda frantit o'sha peshana peshona sinusiti rivojlanadi mana o'sha peshana sinusini ko'rishinglar mumkin demak klinik diagnostika usullari boyagi peshana suyagini shu jumladan peshanada joylashgan sinusni diagnostika usuli bu yerda ikkita rentgen tasvirini keltirdim va mana bu yerda sizlar boyagi aytib o'tgan sinusimizni ya'ni peshana sinusini chegarasini ko'rishinglar mumkin xo'sh i bitti. Bitti e, ki, yani bağırımı, bu e, yana bitta rasm mana peshona sinusini chegaralari ko'ryapsizlarmi mana peshona sinusini chegaralari va bunda kallani pastki qismidan rentgenografiya qilinadi va mana shu sinusni bo'shlig'ida yallig'lanish bormi yoki yiringlash bormi e, ko'riladi ya'ni frontit bormi yo'qmi bu boya uzilib qolishimizdan oldin gaplashib o'tgan mana bu ko'k rangligi sinusimiz bilan bog'liq Demek mana shu ko'k rangli sinusimiz bizada rentgenografiyada mana shu ko'rinishda ko'rinarkan xo'sh bundan tashqari yana qo'shimcha sizlarga ma'lumot bu yerda bi mana bu peshona peshona sinus yuqori jag' sinuslarini ko'rishimiz mumkin ya'ni peshonadan tashqari bu yerda maksillani sinusini ko'rishimiz mumkin bu yerda frontalii sinuslari и mana bu misolimizda bu yerda maksilla yaxshi ko'rinyapti bu yerda biz gaymor bo'shlig'ini ko'ra ko'rolmayapmiz demak bu yerda yallig'lanish bor degan xulosaga kelsak bo'ladi bundan tashqari rentgen tasvirda mana ko'z kosalari ko'rinyapti yaqqol yuqori jag'larni ko'rishimiz mumkin to'g'rimi mana bu yerda bo'lsa ravoqlarni ko'rishimiz mumkin bizani aynan darsimizga tegishli bo'lgan qismi mana bu frontal sinuslar demak kim lor bo'lmoqchi bo'lsa yoki lorga ish tushadigan bo'lsa boyagi peshona sinusiti aynan mana shu flarda kuzatiladi endi rentgenografiyadan tashqari biza sinuslarni ko'rish uchun peshana sinusini ko'rish uchun kompyuter tomografiyasidan ham foydalanamiz kt deyiladi yoki sizlar buni ms kt nomi bilan ko'rishinglar mumkin Uh, va bu yerda sizlar agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, mana bu yerda peshona sinusi joylashgan va mana bu yerda peshona sinusi va bu yerda ham peshona sinusi I bir xillarda savol bo'lishi mumkin nimaga chap tarafda peshona sinusi kattaroq o'ng tarafda peshona sinusi kichkinaroq degan buni ikki xil tushuntirish mumkin birinchi tushuntirish bu aynan sinuslarning rivojlanishiga bog'liq ya'ni bir xillarda bir tomonlama sinus mana bunaqa rivojlanadi ikkinchi tomonlama rivojlanmay qolishi mumkin ikkinchi buni tushuntiradigan narsa bu bevosita kompyuter tomografiyasini olayotganda olayotganda boyagi kesmani tushishi chunki bunda kesma kesma har doim mana bunaqa parallel ko'rinishda tushmaydi ba'zi holatlarda odam yuzini mundoq apparatga burib qolishi mumkin shuning uchun kesma mana bunaqa qiyshiqroq holatda tushadi shuning uchun bitta sinusni biza yaxshi ko'ramiz ikkinchi sinusni bo'lsa nisbatan kichikroq ko'rishimiz mumkin demak kompyuter tomografiya ham bizaga boyagi sinusitlarni ya'ni peshanadagi sinuslarni ko'rish imkonini beradi и e bundan tashqari qo'shimcha tarzda bu yerda biza xo'sh g'alvarsimon sinusni ko'rishimiz mumkin mana bu yerda g'alvarsimon sinuslar joylashgan ya'ni g'alvirsimon suyakni ichidagi bo'shliq va mana bu ponasimon suyani ichidagi bo'shliq hisoblanadi ya'ni sinus fenedals bittani o'zida biz uchta sinus ko'ryapmiz peshona sinusi g'alvirsimon sinusi va ponasimon suyeda joylashgan sinuslarni i bundan tashqari ya'ni kompyuter tomografiya tekshiruvidan tashqari yana sinuslarni biza magnit rezonans tomografiya yordamida ya'ni mrt yordamida yani, ham ko'rishimiz mumkin boyagi ktdan farqli ravishda magnit rezonans tomografiyada biza yumshoq to'qimalarni ham ko'ramiz shuning uchun biza yerda miya yarim sharlari bu yerda miya ko'prigi uzunchoq miyalarni ham ko'ryapmiz va mana bu bo'shliq biza boyagi aytib o'tgan peshona sinusi hisoblanadi va bu yerda ham biza boyagi peshona sinusini ko'ramiz и man sizlarga leksiyada aytib o'tdim odam ichkaridan qaraganda unchalik chiroyli ko'rinmaydi va mana shu ko'rib turgan mrt tasvirimiz buni yaqqol misoli и peshona sinusiga qo'shimcha tarzda biza mana yani bu yerda yuqori jag' sinusini ya'ni gaymor bo'shlig'ini chegaralarini ko'ryapmiz va bu yerda gaymor bo'shlig'ini chegaralari top toza и mana bu rasmimizda bo'lsa biza xo'sh sagital kesmada biza xo'sh sfenadalis sinus fenadalsi ya'ni ponasimon suyan ichidagi sinusni ko'ryapmiz agarda bu yerda yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa bu sinusni e, yarmi to'lib qoladi yoki to'liq to'lib qolishi mumkin yiring bilan to'lib qoladi xuddi shunaqa agar frontit bo'ladigan bo'lsa sinus ichi e, yiring bilan yoki eksudat bilan to'lib qoladi agar gaymorit bo'lsa unda bir tomonlama yoki ikki tomonlama xo'sh e, bo'shliqlarni to'lib qolishini ko'rishimiz mumkin shunaqa qilib biza peshona suyagini yakunlab oldik agar e, kimda savol bo'ladigan bo'lsa e, eshitaman işte savolinglarni xo'sh mikrofonni yoqib savolinglarni berishinglar mumkin xo'sh hech kimdan sado chiqmayapti savol masalasida de. bu degani или hamma narsa tushunarli yoki hech narsa tushunarsiz gaymaritni boshga og'riq berishi şey shundanmi shu sababli дa gaymaritni boyagi bo'shliq to to'lib qoladi shuning uchun boshni pastga engashtirganingizda lo'qillagan hissi sezishingiz mumkin xo'sh ra'no so'rayaptilar havo tutuvchi bo'shliqlarga to'rtta bo'shliq kiradimi shunda degan savol beribdilar ha havo tutuvchi suyaklarga xo'sh sinusi bor suyaklarga deylik to'rtta suyak kiradi bundan tashqari xo'sh chakka suyagini ichida ham havo bo'ladi chunki nog'ora bo'shlig'i joylashadi edi uni keyinroq gaplashamiz lekin aynan sinuslar masalasida boyagi e, rezonator degan edim de leksiyada bunda biza to'rtta suyakni keltirishimiz mumkin birinchisi bu peshona suyagi ikkinchisi bu g'alvarsimon suyak uchinchisi yuqori jag' suyagi va sariq rangda belgilangan to'rtinchisi bu ponasimon suyak va sagital kesmada buni yaxshiroq ko'rishimiz mumkin demak birinchisi bu peshona sinusi ikkinchisi g'alvarsimon sinus uchinchisi yuqori jag' sinusi va to'rtinchisi bu ponasimon suyakni sinusi va har bitta sinusni ichida uh, havo bor suyen ichida havo bor va tabiiyki etda agarda infeksiya tushadigan bo'lsa yallig'lanish mumkin va sinusit rivojlanishi mumkin va bu bo'shliqlar xo'sh laylo savol beryaptilar teshik bilan boshlanadimi xo'sh suyaklarni ichidagi bo'shliqlar teshiklar orqali burun bo'shlig'ini ichiga ochiladi leksiyada buni aytib ketgandim agar yaxshi eshitmagan bo'lsangiz bundan bir ikkita darsdan keyin burun bo'shlig'iga alohida video qilamiz o'sha video davomida de. har bitta sinus burun bo'shlig'ini qaytriga ochilishini ko'rib chiqamiz xo'sh keyin yana savol beribdilar bitta sinusga tushgan yallig'lanish boshqalariga ham o'tadimi xo'sh burun bo'shlig'iga tushgan yuqori nafas yo'llariga tushgan Uh, infeksiya boshqalariga o'tishi mumkin chunki bu yerda mana hozir man, man uh, nafas yo'llarini chizdim demak bu yuqori nafas yo'li o'rta nafas yo'li va pastki nafas yo'li xo'sh bunda yuqori nafas yo'liga bizani boyagi sinusochiladi demak bu yerga s deb yozib qo'yamiz va etmad orqa yacheykalari ochiladi orqa deb yozib qo'yaylik xo'sh e, o a o'rta nafas yo'liga mana o'rtada bizada sinus maksilyaris yuqori jag' sinusi ochiladi bundan tashqari etma o'rta va oldingi yicheykasi ochiladi va shu bilan birga peshana sinusi ham bizada o'rta nafas yo'liga ochiladi shuning uchun yuqori nafas yo'liga infeksiya tushganda mana shu agar o'rta nafas yo'liga tushsa bu yoki sfenaal o'tishi mumkin yoki maksillarisga yoki frontalisga bu bitta sinusdan emas ko'proq yuqori nafas yo'lidan o'tish mumkin desangiz to'g'riroq bo'lardi savolingizga javob topdingiz deb o'ylayman xo'sh yana hech kimda yo'qmi sinusitlar bo'yicha gaymoritlar sinusitlar bo'yicha bo'ldi manimcha hammaga tushunarli bo'ldi shunaqa qilib biza peshona suyagini gaplashib oldik hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa xursandman Uh, endi silar bilan tepa suyagi haqida gaplashamiz uh, tepa suyagini nomi bizada os parietale deb nomlanadi xo'sh kelinglar uni ham nomini yozib qo'yamiz da. os parietale tepa suyagi tepa suyagi uh, ko'rib turibsizlar bir nechta suyaklar bilan chegaralanyapti bunda birinchisi bu peshona suyagi mana oldi tarafdan oldi past tarafdan ponasimon suyak bilan chegaralanyapti pastki tarafdan bizada chakka suyagi o'z tempora bilan chegaralanyapti mana bu yerda biza chakka suyagini alohida qismi pars m belgilab qo'yamiz va orqa yuzasidan u ensa suyagi ya'ni o'z bilan chegaralanadi va qarama qarshi tomondan tepa suyagi ya'ni o'z parietali yana bitta chakka suyagi ya'ni qarama qarshi tomondagi chakka suyagi bilan bog'lanadi xo'sh i biza chakka suyagini shaklini to'rtburchak shaklda tasavvur qilishimiz mumkin xosh buning uchun biza o'ng tarafdagi rasmimizni o'chirib turamiz demak mana ko'rib turibsizlar tepa suyagi bizada to'rtburchak shaklda o'sha to'rtburchak shaklini chizib olamiz demak mana to'rtburchak shakli to'g'rimi xo'sh to'r to'rtburchak bo'lgandan keyin bizda suyakda to'rtta burchak bo'ladi to'rtta burchak va suyakni to'rtta tomoni bo'ladi mana birinchi tomoni ikkinchi tomoni uchinchi va to'rtinchi tomonlari kelinglar har bitta tomoni va har bitta burchagini gaplashib chiqamiz birinchi bo'lib osonroq bo'lgan nisbatan osonroq bo'lgan tomonlardan boshlaymiz xo'sh demak oldi tarafdan oldi tarafdan tepa suyagi peshana suyagi bilan bog'langanligi tufayli mana bu chegara bu chetini biza margo margo frontalis deb nomlaymiz juda judayam oson qaysi suyak bilan birga bog'lansa ana o'sha suyakni nomiga bag'ishlab biza qirrasini aytamiz margo frontalis orqa tarafdan mana bu tarafdan mana bu yerda ham ko'ryapsizlar tepa suyagi ensa suyagi bilan bog'lanyapti va shu sababli bu chetini biza ensa qirrasi deb nomlaymiz va buni biza margo oksipitalis deb nomlaymiz oksipitalis juda ham oson ko'rib turibsizlar mantiq logika bo'lsa bo'ldi oldinda peshana shuning uchun margo frontalis orqada ensa suyagi margo oksipitalis xo'sh endi uchinchi qismiga o'tamiz ya'ni pastki qismiga o'tamiz va bu qismi orqali bu cheti orqali tepa suyagi bizada chakka suyagi bilan bog'lanyapti va chakka suyagini aynan bir qismi ya'ni tangacha qismi pars suamoza bilan bog'lanyapti parsmo shu sababli bu cheti bizada margo margo skuamoza deb aytiladi margo samoza agar mabodo chakka cheti yoki pars uh, temporalis desanglar ham unaqa katta xato emas chunki sizlar buni lokalizatsiyasini aniq aytib bera bersizar tushunyapsizlar qayertdaligini faqat skao emas temporalis deyapsizlar bu hozir uh, aytib o'tganimizdek katta xato hisoblanmaydi va uh, tepa suyagini to'rtinchi cheti ya'ni to'rtinchi cheti uh, mana bu qismi uh, sagital chok joylashgani uchun boya biz aytib o'tdik uh, sagital nimaga sagital deyishini uh, sagital chok joylashgani uchun margo sagitalis deb nomlanadi margo sagitalis demak shunaqa qilib biz biza suyakni ta tarafini ya'ni burchagimizni, to'rtburchagimizni ta chetini tort ko'rib chiqdik Juda ham oson mantiq bor ya'ni oldingi qismi margo frontalis peshana bilan bog'langani uchun orqa qismi ensa bilan bog'langani uchun margo aksipitalis deb nomlayapti pastki qismi chakka suyagini tangachasi bilan bog'langani uchun margo squamoza nomini olgan va yuqori qismida sagital chok bo'lgani uchun va sagital kesma o'tgani uchun margo sagitalis deb nomlanadi manimcha bu yerda hech qanaqa qiyinchilik bo'lishi kerak emas tushunishda agarda savollar bo'lsa beringlar manimcha hammaga tushunarli bo'ldi demak chakka e, suyagini to'rtta tarafi bilan tanishib oldik endi chakka suyagini to'rtta burchagini ko'rib chiqamiz demak biz aytdikki burchak shaklda shuning uchun uni to'rtta burchagi bor va to'rtta tarafi bor biza burchagi haqida gaplashdik endi bevosita tarafidan keyin burchaklar haqida gaplashamiz demak birinchi burchagi birinchi burchagi mana bu burchak bizada yana peshona suyagi bilan kontaktda bo'lyapti shuning uchun bu burchakka biza angulus frontalis deymiz juda ham oson angulus frontalis davom etamiz mana bu burchagi ya'ni mana bu sohadagi burchagi peshona suyagini ikkinchi burchagi ensa suyagi bilan ya'ni os oksipitali bilan chegaralanyapti shuning uchun bu burchakka biz angulus oksipitalis deymiz oksipitalis yani lогическая logika deydi-ku. xo'sh ikkinchisi angulus occipitalis. endi uchinchi burchakka o'tamiz mana bu burchakka biz aytdikki bu burchakda bizda mana uh, ponasimon suyak joylashgan osfenadai joylashgan shu sababli mana bu burchagimiz ya'ni uchinchi burchagimiz bizda angulus angulus sphenoidalis nomini olgan Sphenoidalis. Sphenoidalis. xo'sh va bizda 4 burchagimiz qoldi oxirgi burchagimiz mana bu 4 burchak Bu yerga 4 deb yozib olamiz mana bu burchak boya men chakka suyagi deganimda alohida uni qismini etib ketdim ya'ni protsessus simon o'sib etib ketdim va tepa suyagini mana shu burchagi protsessus mastedeus bilan bog'lanadi ya'ni chegaralanadi shu sababli bu burchagini biza angulus angulus mastadeus deymiz masto ideusbu ham ko'rib turganinglardek ham oson logikali da rahimjon paritalisga o'tdik tepa suyagiga xo'sh to'rtta tarafini to'rtta burchagini o'tdik buni yana skrinshot qilib olishinglar mumkin tashalgan videomizda manimcha bu suyakdan sizlarda hech qanaqa muammo bo'lmasligi kerak endi bu suyakda qanaqa xo'sh kerakli tuzilmalar joylashgan demak birinchi tuzilmamiz biza boya aytib o'tgan liniya temporalis ya'ni chakka chiziqlari joylashgan va bu chakka chiziqlari o'zini boshini boyagi peshona suyagida boshlagan edi va bu suyakdan boyagi chakka chiziqlar chiqib çiz ketadi çıx va bu chiziqlarni biza liniya temporalis deb nomlaymiz va ular ikkita bo'lganligi sababli yuqori va pastki bo'lganligi sababli liniya temperalis superiyor va liniya temporalis inferior nomini olgan demak liniya temporalis superyor yuqorisidagi liniya temporalis inferior pastidagi uh, bu yerda nimaga liniya temporalis deyiladi chunki bu sohada bizda chakka chuqurchasi joylashadi va bu yerda bizda chayno mushagi ya'ni musculus temporalis chakka mushagi joylashadi e, va bu mushakka sizlar e, shashlik chaynayotgan paytda yoki bu e, pater yeyotgan paytda ko'rishingiz mumkin ya'ni chaynash jarayonida mana shu chakka mushagi harakatga keladi va biz bilamizki mushaklar yani suyakni yuzasida ma'lum bir izi izni qoldiradi izi qoldiradi va bu iz bizda liniya temporalis deyiladi layloh manimcha savolingizga javob berib ketdim mana bu yerda mushak kelib shu chiziqlarga birikkanligi tufayli bizada ikkita chiziq paydo bo'ldi liniya temporalis superior va liniya temporalis inferior endi agarda suyakni ichki yuzasidan qaraydigan bo'lsak os temporalisi ichki yuzasidan qarasak o'z paritali paritali ichki yuzasida mana bu yerda biza boyagi aytib o'tgan nima joylashgan edi sulkus sinus sagitalis superior joylashgan chunki bu egatimizni mana ko'rib turibsizlar boyagi e, miya yarim sharlarini yuqori qismi orqali ya'ni ikkita yarim sharni orasidan yo'naladi va shu sababli bu e, venamizda ya'ni sinusimiz bizada xo'sh peshona suyagida ham tepa suyagida ham bundan tashqari xo'sh ensa suyagida ham o'zini izini ya'ni arig'ini qoldiradi shu sababli bu arig'imiz ya'ni egatimiz sulkus sinus sagitalis superior nomini olgan xo'sh bundan tashqari ichki yuzasida ichki yuzasida yuqori tarafda mana bu sohada bizda teshik joylashgan bu teshikka biza xo'sh foramen paritali deb nomlaymiz foramen paritali va bu teshik orqali arteriyalar ta arteriyalar kiradi va xuddi e, peshona suyagidagi qon tomirlarni egatlariga o'xshagan tepa suyagida ham bizada qon tomirni o'rnidan qolgan egatlar joylashgan sulkus arteriya media ya'ni o'rta miya arteriyasidan qolgan arteriyalarni ya'ni katta arteriyani tarmoqlaridan qolgan izlar ya'ni ariqchalar egatlar hosil bo'ladi faviola yuqorida bo'ladi mana faviola bu rasmda ko'rinmagan lekin faviola granular siz bergan savol yuqorida joylashgan bo'ladi xo'sh bu tepa suyagga tegishli bo'lgan asosiy ma'lumotlar ya'ni sizlar tepa suyagini to'rtta burchagini to'rtta tarafini ikkita liniyani bundan tashqari egatini bilsanglar bo'ldi bunaqa murakkab bo'lmagan suyak hisoblanadi agar savollar yo'q bo'lmasa unda davom etamiz va ensa suyagiga o'tamiz xo'sh davom etamiz uchinchi suyakka keldik va bu suyagimizni nomi bizda ensa suyagi deb nomlanadi ensa suyagini nomi os oksipitali Os oksipitali ensa suyagi ensa suyagini biz shartli ravishda xuddi peshona suyagiga o'xshab uchta qismga bo'lib olsak bo'ladi demak birinchi qismi mana bu qismi tangacha qismi deyiladi va bu qismi ham xuddi e, boyagi keltirgan misolimdagi tarelkaga o'xshaydi mana ko'ryapsizlar yassi va shu sababli tangacha qismi yoki parao yoki skuama oksipitalis ham bo'ladi skuama oksipitalis tangacha qismi bundan tashqari ensa suyagini bizda ikkita e, yon qismlari bo'ladi va bu qismlarni biz pars lateralis deb nomlaymiz demak ikkita pars lateralis bo'ladi va bundan tashqari bu ensa suyagini bizda asos qismi bor ya'ni miya asosida asosida joylashadigan qismi va u pars bazilaris deb nomlanadi de? pars bazilaris Demek enses üye gidip bize şartlı yer alıştı. Üçte kısım macerat seyboladı. Birincisi bu tangiçe kısmı. squama occipitalis. İkinci kısmı bu e, yan kısmı pars lateralis. Ve üçüncü kısmı bu asas kısmı pars basilaris. Dib nomlanadı. Hoş. Soğalı kemaptı. Demek devam etemiz. Bunu açıramız de. İkinci rastlımdan Hoş bunu açırdık. demak e, ichki yuzasidan boshlaymiz buni ichki yuzasida qiziq narsalar joylashgan shuning uchun e, ichki yuzasidan boshlayman demak ichki yuzasiga e'tibor beradigan bo'lsak biza ensa suyagini mana bu yerda hochsimon tepalikk ko'rishimiz mumkin nimagadir modulda javob berish vaqtida ko'pchilik mana bu sohani hochsimon tepalik debdi aslida xochsimon tepalik deb mana bu sohaga ya'ni krest shaklini eslatadigan tepalikka etiladi mana ko'rib turganinglardek mana bu tuzilmalar bu yerda krest ya'ni xoch shaklini eslatyapti shu sababli bu xochsimon tepalik ya'ni eminensiya eminensiya krutsiformis deb nomlanadi krutsiformis ko'rdinglarmi mantiq bor ya'ni krestni eslatyapti shu sababli eminensiya krutsiformis deb nomlanyapti endi kelinglar qaysi tuzilmalar mana shu xochsimon tepalikka hosil qilishi bilan tanishib chiqamiz demak yuqori tarafdan biza boyagi aytib o'tgan sulkus sinus sagitalis superior hosil qiladi sulkus sinus sagitalis superior demak boyagi sulkus sinus sagitalis superior bizda peshona suyagi sohasidan o'tyapti tepa suyagi sohasidan o'tyapti va insa suyagi sohasiga kelib yakunlanyapti bunda u ikkita qo'shimcha sinusga ajralib ketadi xo unga ham sizlarga maxsus rasm topib qo'ygan edim boyagi aytib o'tgan sulkus sinus sagitali superior bizada peshana sohasidan o'tib kelyapti tepa sohasidan o'tib kelyapti va mana insa sohasiga kelganda bu sulkus sinus e sinus sagitalismz ya'ni venamiz ikkiga ajralyapti mana bunda bu ko'ndalangiga joylashganligi tufayli buni biza sinus transversus deb nomlaymiz sinus transversus sinus transversus va bu ikkita sinus transversusimiz bizada boyagi krestimzn mana bu qismlarni ya'ni ikkita yon qismini hosil qilyapti yuqori qismi bo'lsa mana bu sinus çıktik, yani sulku sinus sagitalis superior orqali hosil bo'lyapti mana bu rasmda bo'lsa pastki qismda sinus sagitalis inferiorni ham ko'rishinglar mumkin demak boyagi hoj rasmiga qaytadigan bo'lsak krest rasmiga qaytadigan bo'lsak demak biza bu hoji hosil qilgan yuqori sinusni ko'rib chiqdik ya'ni sulkus sinus sagitalis superiorni va bu sulkus sinus sagitalis superior protuberensiya oksipitalis interni sohasiga kelganda ya'ni ichki do'nglik sohasiga kelganda ikkiga ajralyapti va bu yerda insa suyagidan ya'ni boyagi protubeens ok internidan pastga qarab bizada qirra yo'naladi buni biza krista oksipitalis oksipitalis interna deb nomlaymiz va mana shu qirra hamda yuqorida aytib o'tgan sinuslarimiz birgalikda bizada xoch ko'rinishini ya'ni krest ko'rinishini hosil qiladi va ular birgalikda eminensiya krusi ya'ni xochsimon tepalik nomini oladi endi hozirgi aytib o'tgan xochsimon tepaligimiz bizani ensa suyagimizni to'rtta chuqurchaga ajratyapti mana ko'rib turibsizlar to'rtta chuqurchaga de, ajratyapti demak mana bu yuqoridagi ikkita chuqurchamiz bizada fossa cerebralis ya'ni miya chuqurchalari deb nomlanadi fossa cerebralis. A pastdagi ikkita chuqurchamiz bo'lsa bizda fossa fossa cerebellaris ya'ni miyacha chuqurcha nomisini miyacha chuqurchalari nomini oladi bu nomlar qayerdan kelgan nimaga ikkitasi xo'sh miya chuqurchasi nega ikkitasi miyacha chuqurchasi buning uchun yana boyagi rasmimizga qaytamiz Demek bu rasmimizda agar qaraydigan bo'lsak boyagi sulku sinus sag, eh, sinus superior 2 ikkiga ajraldi mana sinus transversus transversusga ajraldi ya'ni miyani tugash sohasida va ko'rib turganinglardek mana shu sinus transversali yuqori qismida bizada miya joylashyapti pastki qismida bo'lsa bizada miyacha joylashyapti якиrangn tanlaylik mana sariq rang mana miyacha joylashyapti va yuqori qismida bo'lsa bizada miya joylashyapti shuning uchun miyadan hosil bo'lgan chuqurchalar bizada fossa cerebralis deyiladi cerebralis ikkita yarim shar bo'lgani uchun bitta yarim shar va ikkinchi yarim shardan tabiiy chuqurcha hosil bo'ladi va miyachadan ham bida chuqurchalar hosil bo'ladi va ularni ularnib fossa cerebellaris deb nomlaymiz fossa cerebellaris manimcha mana bu hosil bo'lgan chuqurchalarni nimaga bunaqa nomlanganini endi sababini tushunib oldinglar demak yana bitta qaytarib o'taman yaxshiroq yana ham yaxshiroq tushunishinglar uchun bu yerda bizda sulkus sinus sagitalis keladi va u ikkita sinusga ajraladi sulkus sinus, sinus e, transversusga va ularni ostida bizada krista oksipitalis interni ya'ni ins suyagini ichki qirrasi joylashadi va boyagi ikkita egatimiza va mana bu qirramiz bizada xochsimon tepalikka hosil qiladi va bu xochsimon tepalik insa suyagini to'rtta chuqurchaga bo'lyapti ya'ni yuqori chuqurchalar mana bu chuqurchalar miya chuqurchalari nomini olgan fossa fossaserebrali pastki chuqurchalar bo'lsa miyacha joylashgani uchun miyacha chuqurchalari fossa cerebellaris nomini oladi Uh, modul vaqtida ko'pchilik qilgan uh, xatoni ko'rsataman ya'ni uh, rasmda mana bu soha siyohrang bilan belgilangan soha ko'rsatilgan va ko'pchilik mana shu sohani eminens krusr degan lekin aslida bu uh, ins suyagini ichki do'ngligi ya'ni protuberensiya protuberensiya oksipitalis oksipitalis xo'sh interna deb nomlanadi interna I, skuamoza, ya'ni tangacha qismini gaplashayotganimizda yana bitta narsani aytib ketay bunda insa suyagini mana bu yerdagi chok o'zini nomini olgan sizlarga leksiya vaqtida aytdim bu lotincha lyamda harfini eslatadi mana bunaqa lyamda harfini shu sababli bu qism bizada su turi lyamda de deb nomlanadi su turi lyamdo id shunaqa qilib biza tangacha qismini ichki yuzasini ko'rib chiqdik agar savollar bo'lsa kommentariyalarda yozinglar agar savollar bo'lmaydigan bo'lsa biza tashqi qismiga o'tamiz savollar kelmayapti shuning uchun tashqi qismini ham birto'lasiga ko'rib ketamiz demak bu ensa suyagini tashqi tarafidan ko'rinishi va tashqi tarafida ham xuddi ichki tarafidagi do'nglik bor va bu do'nglikka biza xuddi boyaidaki protu protuberensiya protuberensiya oksipitalis oksipitalis i harfi qolib ketdi eksterna deb nomlaymiz eksterna ularni o'rtasidagi farq bunda interna protuberensiya oksipitaliz interna In bu yerda bo'lsa protuberensiya uh, oksipitalis eksterna endi bu do'ngligimizdan ensi suyagida mana bunday ikkita chiziq yo'naladi parallel ravishda ya'ni mana shu do'nglikki darajasida урвениda bitta chiziq yo'naladi va bu chiziqqa biza liniya liniya nuha yoki nuhalis deb yoziladi bir xil adabiyotlarda liniya nuhalis superior joylashadi ya'ni yuqori gardon boylami birikadigan ya'ni bu yerda bizda trapetsiyasimon mushaklarni birikishidan hosil bo'lgan chiziq hosil bo'ladi va uni biza liniya nuxalis yoki liniya nuha inferior deb nomlaymiz bu chiziqni ostida yana bitta xuddi shunga parallel chiziq joylashadi va bu chiziqni nomi liniya nuxalis inferior inferior bu yuqori bo'lgandan keyin bunisi pastki va ulardan tashqari yana bitta alohida bizada uchinchi chizig'imiz bor va bu chizig'imizni nomi liniya Nuhalis Supreme deb nomlanadi liniya nuhalis Supreme. xuddi uh, brend kabi liniya nuhalis Supreme. Supreme degan brend bor-ku, ana o'sha brend nomidan eslab qolsanglar bo'ladi demak eng yuqorida de joylashgani ya'ni do'nglikdan ham tepada joylashgani liniya Nuhalis Supreme. xo'sh donglikki uh, уровниda de, ya'ni darajasida de joylashgan chizig'imiz liniya Nuhalis Superior va do'nglikdan pastki sohada bizda liniya nuxalis inferior joylashadi da. konsertimizni davom ettiramiz demak biza ensa uh, suyagini uh, tangacha qismini ko'rib chiqdik uh, pars ko'rib chiqdik endi pars lateralisga o'tamiz demak pars lateralisda bizda muhim tuzilmalardan tashqi tarafda ikkita uh, do'ngligimiz joylashgan mana bu do'nglikka biz kondilius kondilius Occipitalis, deb nomlaymiz kondilius oksipitalis xato bo'lib qoldi oksi pitalis demak bu do'nglik bu do'nglik bizda boyagi birinchi bo'yin umurtqasi bor edi-ku, birinchi bo'yin umurtqasida mana ikkita ravog'i bor edi va mana bu qismida oldingi ravog'ida bizda ikkita massa lateralis joylashgan edi. bu massa massalateaia bizada yuqori yuzasi fastis artikulyaris superori mana bunaqa botiq ko'rinishga ega va mana shu botiq ko'rinishiga bizadagi mana bu kondilus aksipitalis mos keladi xuddi qulip kalitga qanaqa mos kelsa xuddi shunaqa bir biriga mos keladi va bu yerda bizada bo'g'im hosil qiladi demak buni biza kondilius oksipitalis deb nomlarekanmiz mana shu kondilus oksipitalisi shundoqqina orqasida mana bu yerda bizda chuqurcha joylashadi va bu chuqurchani biza fossa kondilaris deb nomlaymiz kondilaris fossa kondilaris va bu chuqurchada bizda mana bu yerda teshik joylashgan va bu teshikni ham nomi oson ya'ni foramen foramen yoki kanalis kondilaris desanglar bo'ladi kondilaris xo'sh bu teshik orqali bizada emissar venalar chiqadi emissar venalarni vazifasi nima biza aytdikki bu buyerda kalla suyagini ichida venalar joylashgan dedik sinuslar joylashgan dedik bundan tashqari odamlarda teri osti venalari ham joylashadi mana siqilganda bir xillar anavi chakka sohasida anaqasida shu venalarni ko'rishinglar mumkin ya'ni yuzaki venalar deyiladi teri osti venalari va mana shu emisar vena ya'ni e, foramen kondilaris yoki kanalis kondillarisdan chiquvchi e, emisar vena mana bu kallani ichidagi chuqur vena bilan terini ostidagi yuzaki venani bog'lab berish vazifasini bajaradi xo'sh buni tushunish uchun kelaylik mana bu rasmni chizamiz buni olib tashlaymiz demak mana bu yerda bizada ensa suyagini ensa suyagi joylashgan deylik ens suyagini ichki qismida mana bu yerda bizada boyagi ayta o'tgan sinuslarimiz joylashgan ya'ni chuqur um, venalarimiz joylashgan и bundan tashqari um, buni teri deb oladigan bo'lsak mana bu qismni teri deb oladigan bo'lsak teri osti venalari joylashadi va mana shu uh, teri osti venalari hamda uh, miya kalla suyagini ichidagi venalar aynan emissar vena orqali bir biri bilan bog'lanadi ya'ni bu yerdagi venos qon tomirlar ya'ni teri ostidagi venos qon tomirlar buyog'ga o'tish xususiyatiga ega demak kandilus etdik foramin yoki kanalis kandilarus ham aytib o'tdik bundan tashqari boyagi kandilus oksipitali old qismida bizada yana bitta kanal joylashadi bu kanalni biza demak mana bunda yaxshiroq ko'rishimiz mumkin mana, mana bu yerda mana bu kanalimizni teshiklari xo'sh bu kanalimizni biz kanalis nervi gipoglosi deb nomlaymiz gipo glosus bu kanal orqali bizda til osti nervi chiqadi bu nervni biz xudo xolisi sizlar bilan keng yil ko'rib chiqamiz faqatgina ushbu nerv chiqadigan kanalni bilsanglar bo'ldi hozircha demak kondilus oksipitalisi orqa qismida bizada foramen kandilaris yoki kanalis kandilaris joylashgan old qismida kanalis nervi gipoklosus joylashgan bo'ladi bundan tashqari xo'sh lateralisda bizada mana chetda ikkita o'siqni ko'rishimiz mumkin va o'siqqa biza har doim protsessus deb nomlaymiz protsessus xo'sh yugulyaris deb nomlanadi va bu yerda protsessus yugularisda bo'yintiriq venasi joylashadi bu bo'yintiriq venasi joylashishini tushunish uchun bu rasmlarimizni o'chirib turamiz vaqtincha demak bo'yintiriq venasini tushunish uchun sizlar bilan yana boyagi rasmimizga qaytamiz demak buyerda bizani sinus transfersus navbatdagi sinusga davom etadi ya'ni sulkus sinus sagitalis superior mana bundoq tushdi yuqoridan pastga biza frontal kesmada qarayapmiz bu sagital kesmada demak sulkus sinus sagitalis superior tushdi va ikkita tarmoqqa ajraldi sulkus sinus transversusga ajraldi va bu yerda boyagi sinus transfersusimiz bizda lotincha sigma harfini eslatadigan mana sigma harfini eslatadigan sinusni hosil qiladi va sinus sigma deus deb nomlanadi sinus sigma deus sinus sigma deus sinus sigma deus bo'lsa kalla asos sohasiga kelganda mana bu yerda yerda bu foramen yerdaforaminyugulari orqali ya'ni bo'yintiriq teshigi orqali kalla suyagini tark etadi foramen yugulyari jugulari yoziladi va mana shu foramin yugulyari hosil qilishda boyagi ns suyagidagi protsessus yugulyaris hosil qiladi va sinus sigma deus mana shu teshikdan chiqqandan keyin bizada vena vena yugulyaris nomini oladi vena yugulyaris demak bu teshikkacha u sinus sigma deus bu teshikdan chiqqandan keyin vena yugulyaris nomlanadi bu vena yugulyarisi baqirayotgan odamlarda asabiylashayotgan odamlarda yoki a, opera aytayotgan odamlarda ko'rishinglar mumkin bunda ular baqirish natijasida mana bo'ynini oldingi sohasida mana shu vena yugulyarisi bo'rtib turadi ya'ni bo'yin tiriq venasi bo'rtib turadi demak endi boyagi ensa suyagimizga qaytamiz demak ensa suyagidagi boyagi o'sig'imizni nomi mana bu o'siqni nomi processus jugularis va, va bu yerda ushbu osiq o'rtasida mana bu yerda o'yma hosil bo'ladi va bu o'ymani biz insizura jugularis deb nomlaymiz Insizura, insizura jugularis. va mana shu o'ymamiz bu yerda bizda chakka suyagi bilan birgalikda e, boyagi e, foramin ygula hosil qilishda ishtirok etadi e, va shu teshikdan bizada boyagi venamiz chiqib ketadi tashqariga mana bu taxminan mana bu zonada deb tasavvur qilsanglar bo'ladi bu yerda mana qisman ko'rinyapti mana egat hosil bo'lyapti boyagi o'yig'imizdan hosil bo'lgan egat va bu egatimiza e, biza hozirgi aytayo'tgan sinus sigma deus bor edi ku sinus sigma deus sigma deus aynan mana shu uh, sinus sigma deusdan hosil bo'ladigan egat hisoblanadi va sulkus sinus sigma deus deb nomlanadi xo'sh klivusni aytmadingiz hozir aytaman klivusni uh, demak klivus sohasi mana bu yerda bo'ladi ya'ni nishab deyiladi va uh, bu nishab sohasi ponasimon suyak bilan birlashish natijasida hosil bo'ladi va bu nishabni sizlar domlani oldida песочницаni mundoq sirpanadigan anaqa bor attraksion bor ya'ni zinadan bundoq chiqasizlar byetga mundoq o'tirasizlar va bundoq sirpanib pastga tushasizlar va mana shu nishabni xuddi shunga o'xshatsanglar bo'ladi ya'ni nishabni biza klivus deymiz mana shu nishab um, ponasimon suyak bilan birgalikda ensa uh, suyagini mana bu zonasida ya'ni pars baziliyaris zonasida de, katok deyishyapti to'ppa to'g'ri katokka o'xshaydi uh, yoki gorka deb yozishibdi mana shu zonada hosil bo'ladi ya'ni nishabni shu gorkaga misol qilib eslab qolsanglar mana shu gorkadan bizada uh, uzunchoq miya sirpanib tushadi va uh, nishab deb nomlaymiz demak lateral qismda biza aytib o'tganimiz protsessus yugulyari joylashgan Sulcus sinus sigmades joylashgan tashqi tarafdan bizada kondilius occipitalis ya'ni do'nglik joylashadi do'nglikka orqa tarafida foramen kondilaris oldi tarafida esa kanalis nervi gipoglosus ya'ni til osti nervini xo'sh ega til osti nervini kanali joylashar ekan va shu bilan manimcha ins <imitensi> suyagini ham yakunladik agar kimdadir savol bo'ladigan bo'lsa savolinglarni kutib qolaman bo'lmasam biza g'alvirsimon suyakka o'tamiz xo'sh hammasi tushunarli bo'lganidan xursandman xo'sh endi sizlar bilan oxirgi ah suyagimiz ya'ni g'alvirsimon suyak ko'rib chiqamiz g'alvirsimon suyak g'alvirsimon suyakni tasvirlash uchun man mana bu rasmlarni oldim internetdan juda judayam bizaga vizual tasavvur qilishga yordam beradigan rasm hisoblanadi demak g'alvirsimon <laughs> suyak os et moy daле deb nomlanadi g'alvirsimon <laughs> suyak nimaga g'alvirsimon nomini olgan chunki bu suyakni ichida juda judayam ko'p havo saqlovchi kichkina kichkina yacheykalar bo'ladi mana bunaqa yacheykalar <laughs> kanalchalar <laughs> bo'ladi va shu sababli bu suyak g'alvirsimon suyak nomini olgan ichida juda ko'p ichida juda ko'p havo saqlaganligi tufayli va biza boya aytib o'tganimizdek bu suyakni ichida etmdal sinus et joylashadi endi g'alvirsimon suyakni yaxshi tushunish uchun biza uni shartli uchta qismga bo'lib olamiz xuddi boyidaki demak suyakni birinchi qismi bu suyakni perpendikulyar plastinkasi deyiladi va mana bu rasmda mana bu yerda sizlar ushbu perpendikulyar plastinkani ko'rishinglar mumkin va bu perpendikulyar plastinka yə, burun bo'shlig'ini medial devorni o'rta devorni ya'ni suyak to'sig'ini hosil qilishda ishtirok etadi endi bu perpendikulyar plastinkaga gorizontal ravishda mana gorizontal ravishda ilma teshik plastinka birikadi va bu plastinkani biz lamina laminaribroza deb nomlaymiz Lamina kribrosa. A bu plastinkamizni biz lamina perpendicularis dedik Perpendicularis. demak bu lamina perpendicularis mana bu yerda ko'rib turibsizlar burun to'sig'ini hosil qilyapti laminaribrozadan bo'lsa sizlarga leksiyada juda ko'p marta bu narsani aytdim hid sezish nervini tolalari burun bo'shlig'iga tushadi shu sababli bu yerda bizda ilma teshik plastinka hosil bo'ladi lamina kribrosa, ya'ni ilma teshik plastinkani ustida bizda mana bunaqa xo'roz tojini eslatuvchi qirra joylashgan mana va bu qirrani biza krista galli deb nomlaymiz krista galli va bu buni tushunishingiz uchun mana atilabdan boyagi xo'rozni tojini ham rasmini oldim demak bu tuzilmamiz bizda ushbu tojni eslatadi va krista galli deb nomlanadi mana bu yerga uni chizib qo'yamiz demak simon suyak bizada ikkita asosiy plastinkadan iborat ekan birinchi plastinkamiz lamina perpendikulyaris ikkinchisi bo'lsa ilma teshik plastinka lamina laminakribroza nomini olgan endi ushbu ilma teshik plastinkamizga bizada ikki tomondan g'alvirsimon suyakka ke labirinti kelib birikadi nega labirint deb nomlanadi chunki boyiga aytib o'tganimizdek bu suyakki ichida ham ko'p yacheykalar e, joylashgan bo'ladi va bu yacheykalar labirintni eslatganligi tufayli ular labirint nomini olgan demak biza boyagi lamiozg ikki tarafdan boyagi labirintni chizib qo'yamiz va e, galvarsimon suyakka tuzilishini olamiz endi labirintni tuzilishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak bu yerda bir ikkita muhim jihati bor ya'ni labirintni tashqi devori mana bu devori bizada ko'z kosasini ichki devorini hosil qilishda ishtirok etadi shuning uchun bu plastinkani lamina orbitalis deb nomlaymiz mana bu yerda biza e, boyagi e, g'alvirsimon suyakka nisbatan e, qiyaroq va chet va pastroqdan qarayapmiz va mana shu rasmimizda biza yaqqol boyagi labirintni chetida joylashgan orbital plastinkani ko'rishimiz mumkin kelinglar uni ham yozib qo'yamiz lamina orbitalis orbitalis demak mana bu labirintimizni tashqi devori mana bu lateral devori bizda de ko'z, koz, koz kosasini hosil qilishda ishtirok etadi xo'sh buni ko'rish uchun kelinglar tushunish uchun e, mana bu rasmni ochamiz mana ko'rib turibsizlar xo'sh bu rasmimizda bu rasmimizda mana mana bu yerda bizda g'alvir simon suyakni yuqorida etib o'tgan orbital plastinkasi ishtirok etyapti va u ko'z kosasini medial mana bu o'rta chiziq deb oladigan bo'lsak o'rta chiziqqa yaqin har doim bizda medial deyiladi o'rta chiziqdan uzog'i lateral eng o'rtasini biza mediana deb nomlaymiz demak o'rta chiziqqa yaqin bo'lgani uchun medial devorini hosil qilishda g'alvirsimon suyakki labirintini tashqi plastinkasi orbital plastinkasi ishtirok etayotgan ekan manimcha bu hammaga tushunarli bo'ldi endi yana bu buyoqga qaytamiz va boyagi boyagi labirintimizdan bizada ikkita chig'anoq ajraladi mana ikkita chig'anoq ajralyapti mana birinchi va ikkinchi chig'anoq va bu yerda mana o'sha chig'anoqni ko'rishingiz mumkin birinchi chig'anog'imiz va mana bu bizada ikkinchi chig'anoq mana ikkinchi chig'anoq demak bu chig'anoqlar burun yo'llarini hosil qilishda ishtirok etadi va bu chig'anoqlarni biz konxa nazalis yuqoridagisini superior va biroz pastrog'idagini bo'lsa biz media deb nomlaymiz pastki chig'anog'imiz bo'lsa u alohida suyakdan iborat va u konanazali inferior deb nomlanadi shu sababli alohida suyak bo'lgani uchun uni aytmadim demak g'alvirsimon suyakda bizada ikkita plastinka bor perpendikular plastinka, plastinka. plastinka va ilma teshik plastinka mana ilma teshik mana bu perpendikular plastinka va ilma teshik plastinkaga bizaga ikki tomondan labirint kelib birikyapti mana labirint va labirintni tashqi devori yassi ko'rinishda va ko'z kosasini ichki devorini hosil qilishda ishtirok etadi shuning uchun mana bu yerda qizil rang bilan belgilab qo'ygan soham lamina orbitalis deb nomlanadi ya'ni ko'z plastinkasi deyiladi va boyagi labirintimizdan bizada ikkita chig'anoq ajraladi va chig'anoqlarni bi nazalis superior hamda nazalis media deb nomlaymiz xo'sh endi bu yerda sizlarga yana mana bu rasmni ko'rsatmoqchi edim demak boyagi aytganimizdek g'albirsimon suyakni ichida ham bizada yacheykalar ya'ni havo saqlovchi suyak hisoblanadi va boyagi labirintimizani ichida havo bo'lganligi tufayli bu yerda sinus etmaydalis joylashadi boyagi perpendikulyar plastinkani eslaydigan bo'lsak mana perpendikulyar plastinka burunni burun bo'shlig'ini o'rta ya'ni medial devorini mana bundoq qilib sizlarga leksiyada tushuntirgan edim mana bu lateral devori bu yuqori devori bu pastki devori va uni o'rtasida bizada o'rta devor medial devori joylashgan bo'ladi va shu medial devorni hosil qilishda bizada g'alvirsimon suyakni perpendikular plastinkasi va bundan tashqari mana bu yerda joylashgan dimoq suyagi ishtirok etadi mana bu qismi bo'lsa tog'ay qismi hisoblanadi переgородка va mana shu qismi asosan qiyshayadi xo'sh shunaqa qilib sizlar bilan to'rtta suyakni ko'rib chiqdik hurmatli talabalar agar savolinglar bo'lsa kutib qolaman agar savolinglar bo'lmasa unda sekin yakunlaymiz Uh, yana mana bu yerda ham ozgina aytib ketay sizlarga mana boyagi aytgan perpendikuyar plastinkamiz mana bu yerda ilma teshik plastinka bu yerda biza labirintni ko'ryapmiz mana chig'anoqlar va mana bu qismi boyagi labirintni mana bu qismi kos kosasini ichki devorini hosil qilyapti xo'sh qolgan suyaklarni keyingi e, darslarda ko'rib chiqamiz hammaga e'tibor uchun kattakon rahmat boshqa savollar bo'lsa bo'lmasa unda konferensiyani e, tugataman e, taklifinglarni sizlar telegramda yozib qoldirsanglar bo'ladi